Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sun'iy intellekt asoslari fanimizning 4-darsi, ya'ni sun'iy intellektda ekspert tizimlarning roli haqida gaplashamiz. Sun'iy intellekt sohasida ekspert tizimlar muhim rol o'ynaydi. Ular mutaxassislar bilimlarini o'z ichiga oladi va qiyin muammolarni hal qilishga yordam beradi. Eksport tizimlarni turli ko'rinishdagi tavsiflari mavjud. Bitta tavsifdan biri bu kompyuter dasturlarida bo'lib, ular muayyan sohadagi mutaxassislar bilimiga taqlid qiladi va ularni bilimidan qiyin muammolarni hal qilish uchun qo'llaniladi. Ya'ni ekspert tizim yaratish uchun bizda bilimlar bazasi, xulosa chiqarish tizimi va foydalanuvchi interfeysi bo'lishi kerak. Ekspert tizimi mutaxassislarni bilimini saqlaydi. Bilimlar bazasi ma'lumotini qayta ishlaydi va xulosa chiqaradi. Foydalanuvchilar ekspert tizimi bilan o'zaro ta'sir qilish uchun foydalanuvchi interfeysidan foydalanib kelishadi. Ekspert tizimini tarkibiy qismlari bu bilimlar bazasi, xulosa chiqarish tizimi va foydalanuvchi interfeysi hisoblanadi. Bilimlar bazasi ekspert tizimining miyasi hisoblanib, u mutaxassislarning bilimlari, qoidalari, faktlari va ma'lumotlarni shaklida saqlab boradi. Xulosa chiqarish tizimi bilimlar bazasidagi ma'lumotlarni qayta ishlash va foydalanuvchi so'roviga javob berish uchun ishlatiladi. Foydalanuvchi interfeysi esa ekspert tizimi bilan o'zaro ta'sir qilish uchun ishlatiladi. Ekspert tizimlarda yaratishni asosiy bosqichlari mavjud. 4 bosqichi bor. Bu bilimlarni to'plash, bilimlarni tizimga kiritish, tizimdan so'rovlarni o'tkazish, va tizimni takomillashtirish. Ya'ni bilimlarni to'plashda muayyan soha mutaxassislari bilimlarni to'plashdan tashkil topgan bo'ladi. Bilimlarni tizimga kiritish to'plangan bilimlarni ekspert tizimidan bilimlar bazasiga kiritishdan iborat bo'ladi. Tizimni sinovdan o'tkazish esa tizimni real muammolarga qo'llash orqali uning ishlashini baholash va oxirgi bosqichimiz bo'lsa, tizimni ishlashini yaxshilash uchun uni sozlash va takomillashtirish bosqichlaridan iborat bo'ladi. Bilimlar asosida sohalar uchun ekspert tizimlar ishlab chiqish. Misol uchun, buni bir necha yo'llari mavjud. Bu yo'llar ekspertning bilimlarini to'plash, tizimga kiritish va sinov o'tkazish usullari bilan bog'liq hisoblanadi. Qoidalarga asoslangan tizimlar bu ekspertning bilimlari qoidalar shaklida ifodalanadi. Neyron tarmoqlar yordamida bu ekspert bilimlari neyron tarmoqlar orqali o'rganiladi. Bayes tarmoqlari bu ehtimolliklar asosida ifodalanadi. Fuziy mantiqiy tarmoqlar esa noaniqliklarni hisobga olgan holda ifodalaydi. Misol uchun, ekspert tizimlarni turli ko'rinishdagi afzalligi va o'ziga yarasha kamchiliklari bor. Afzalligi bu muammoni tez hal qilishga yordam beradi. Yana bir afzalligi muayyan sohadagi mutaxassislarni bilimiga taqlid qiladi. Yana bir afzalliklaridan biri xatoliklarni kamaytirishga yordam beradi. Kamchiliklari esa yaratish, saqlash qiyin bo'lishi mumkin. Bilimlar bazasini yangilash va takomillashtirish zarur.
noaniqliklarni hal qilishda qiyinchiliklarni yuzaga kelishi mumkin. Misol uchun, biz bitta bilimlar bazasi yarataylik va unga ekspert tizimi yordamida murojaat amalga oshiramiz. Ya'ni bu bazamiz shunday baza bo'lsinki, eee Dunyo poytaxtlari bazasi. Dunyo poytaxtlari bazasini shakllantirayotganimizda biz bilimlarni to'playmiz. Ya'ni quyidagi bosqichlarda amalga oshiramiz. Barcha davlatlar va ularni poytaxtlarini yozamiz. Bilimlarni tizimga kiritish. Bu Pandas kutubxonasi yordamida sun'iy intellektga o'qitishimiz mumkin va sinov test natijalarini o'tkazish, turli ko'rinishdagi so'rovlar yuborish orqali, misol uchun, O'zbekiston poytaxti Toshkent, Rossiya poytaxti Moskva ko'rinishidagi, tizimdan sinovlarni o'tkazishimiz mumkin va tizimni takomillashtirishga turli xil sozlamalar, til sozlamalarini ham kiritib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari ekspert tizimlar amaliyotda qo'llanilishi mumkin tibbiyot, moliya, muhandislik va ishlab chiqarish sohalarida keng qo'llanilib keladi. Tibbiyotda misol uchun kasallik tashxisiga yordam beradi. Ya'ni kasalliklarni, eee, bashorat qilish va ularni, qanaqa etaplarda, baholashga yordam beradi. Eee, Moliya sohasida esa investitsiyalarni boshqarishga yordam beradi. Misol uchun, kriptovalyuta tizimlarida va, eee misol uchun yana, dollar oshish kurslar misolida ham, buni ekspert tizimida ko'rishimiz mumkin. Muhandislik sohasi bu texnik muammolarni hal qilishga yordam beradi va ishlab chiqarish jarayonlarini avtomatlashtirishga, uni optimallashtirishga yordam beradi. Ekspert tizimlarning kelgusidagi rivojlanish istiqbollari bu mashinali o'rganish, chuqur o'rganish va tabiiy tilni qayta ishlashga o'z yordamini beradi. Bu yerda biz ekspert tizimi yordamida mm, o'rganish qobiliyatini rivojlantirishimiz mumkin. Chuqur o'rganish orqali katta ma'lumotlar to'plamidan bilimlarni olishimiz mumkin va tabiiy tilni qayta, ishlash orqali odamlar bilan muloqot qilish qobiliyatini rivojlantirishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.